26-oktyabrdan boshlab Rossiyaning fuqaroligini olish haqida qonunga yangi o'zgarishlar kiritilmoqda. Bu o'zgarishlar haqida bugun batafsil O'zmigrant loyihasining yuristi Aziz Mingazov. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, sizlar bilan bugun Rossiyaning fuqarolik qonuniga kiritilgan o'zgarishlar haqida gapirib o'tmoqchimiz. Rossiya Federatsiyasi prezidenti fuqarolik haqidagi qonunga bir qator o'zgartirishlar kiritildi va bu o'zgarishlar oktyabrning 26 sanasidan kuchga kiradi. Bir tomondan yangi fuqarolik qonuni chet el fuqarolar uchun yaxshi o'zgartirishlar kiritdi. Ikkinchi tomondan eski fuqarolik bo'yicha ko'rsatilgan fuqarolik olish uchun asoslar bekor qilindi. Eski fuqarolik qonuniga binoan chet el fuqarosi Rossiya fuqarosi bilan nikohdan o'tgan bo'lsa va bu chet el fuqarosi VNJ olganidan keyin shu nikohi asosida, brak asosida fuqarolik olish imkoniyati mavjud edi. Endilikda yangi qonun bo'yicha chet el fuqarosi faqat brak, shu nikoh asosida fuqarolikni ola olmaydi. Bunday ZAGSda ikkita tomonda farzandlar ham bo'lish kerak. Agarda farzand bo'lmasa, endilikda faqat ZAGSning o'zida fuqarolik olib bo'lmaydi. Bu degani endi chet el fuqarosida Rossiya fuqarosidan ZAGS bo'lish kerak va ularni umumiy farzandi bo'lish kerak. Ikkinchi toifadagi o'zgartirishlar Rossiya fuqarosi farzandi bo'lgan chet el fuqarolarga tegishli. Eski qonunchilikka binoan chet el fuqarosi o'zini farzandi asosida faqat ushbu farzandi 18 yoshga to'lgandan keyingina fuqarolik rasmiylashtirish imkoniyati mavjud edi. Endilikda agarda chet el fuqarosi voyaga yetmagan farzandi bo'lsa ham fuqarolik olishi mumkin. Buning uchun albatta Rossiya fuqarosi bilan ZAGS bo'lish kerak emas. Bu degani agarda siz masalan Rossiya fuqarosi bo'lgan farzandni asrab olsangiz va u orqali siz endi fuqarolik olishingiz mumkin. Lekin bu holatda ham RVP VNJ etaplaridan o'tib, keyin fuqarolikni olasiz. Hurmatli do'stlar, agarda siz Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirmoqchi bo'lsangiz va sizda hamma qonuniy asoslaringiz bor bo'lsa, bizga murojaat qiling. Hozir shu yerdan ssilka chiqadi. Bu bizning Moskvadagi ofisimiz. Bu yerga yozilib, kelib hujjatlaringizni taqdim qilsangiz, sizga yuristlar aynan siz uchun kerak bo'lgan fuqarolik uchun hujjatlarni yig'ib berishga yordam berishadi va qonuniy tarzda Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirishni boshlab berishadi. Uchinchi o'zgarish nasitel ruskoy yozikaga tegishli. Oldingi qonun bo'yicha chet el fuqarosida agar VNJ bo'lsa va u shu sertifikat olish uchun NRIga imtihon topshirib, shu NRI sertifikatni olgandan keyin Rossiya fuqaroligini olish imkoniyati mavjud edi. Endilikda yangi qonunga binoan VNJ'si bor chet el fuqarosi NRI asosida fuqarolik ola olmaydi. Lekin NRI asosi yangi qonunni olib tashlangani yo'q. Agarda chet el fuqarosini Rossiya territoriyasida yoki RSFSR territoriyasida yaqin qarindoshlari bo'lsa, ota-bobosi yashab tug'ilgan bo'lsa, shu asosida ular nasitel ruskoy yozika sertifikatiga topshirishlari mumkin. Bundan tashqari yangi fuqarolik qonunidan investitsiya kiritgan va tadbirkorlik faoliyatini olib yurgan chet el fuqarolari uchun fuqarolik berish asosi olib tashlandi. Va yana bir o'zgartirishlar, chet el fuqarosi Rossiya fuqaroligini olgandan keyin uni bekor qilish uchun ko'rsatilgan jinoyatlar ro'yxati kattalashtirildi. Bu ro'yxatga narkotik moddalarni oborotiga tegishli jinoiy kodeksning moddalari kiritildi. Banditizm, Rossiya harbiy kuchlariga diskreditatsiya qilish, ommaviy tartibsizliklarda qatnashish kabi jinoyatlar kiritildi. Agarda chet el fuqarosi ushbu jinoyatlarni sodir etsa, unga berilgan fuqarolik haqidagi qaror atmen bo'lishi mumkin. Shunday qilib, yangi fuqarolik qonuniga kiritilgan o'zgarishlar shundan iborat. Agarda ushbu mavzuga tegishli bo'lgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring va biz ularga javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, hurmatli vatandoshlar.